Ibrahim jonim o'g'il, yangoq tuman yangoq shaharchasida yashayman. Ikkita o'g'lim oliy ta'lim muassasalarida o'qiydi. O'quvchim yo'qotganligim sababli ayollar daftariga kiritilganman. Qurilishimiz olib to'liq bitmaganligi uchun bizga yordam qilib shifer berildi. Bundan tashqari bizga oilamizga daromad qilib 30 ta jo'ja berildi. Bu e'tibor va g'amxo'rliklar uchun prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsinlar, qo'llab-quvvatlaganlar.